Arashan qo'chqor qidirgan obunachilarimizga xudo xohlasa zo'rlardan yetib keldi. Hurmatli obunachilar, oxirigacha ko'rib turasizlar. Foydali sizlar uchun manfaatli video qilib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qo'y chorva ishqibozlari, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa bugun sizlarga mana shu Arashan qo'chqorlarni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Xudo xohlasa bugun bugungi partiyamizda hop to'qli qo'chqorlarni zo'rlaridan chiqadi. Oxirigacha ko'rib turasizlar. Like bosib obuna bo'lishni unutmaysizlar. Xudo xohlasa narxlari arzon bo'ladi. Xo'p, bugun hafta kunimizga hurmatli obunachilar, shanba 21 mart 2026-yil. Biz sizlar uchun video syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha siz bilgan Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib boryapmiz. Hammalaringga boshlangan kunlaring xayrli, barakotli o'tsin deya o'zimizni do'stimiz Sharifjonni mini qo'y fermadan boshladik. Sharifjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum obunachilar, keling jo'ra. Hammalaring yaxshimisizlar? Hamma bugungi Bayram. Navro'z ayyomini hammalaringni tabriklaymiz. Xudo xohlasa qo'ylarni arzon qilib, yaxshi qo'ylarimiz kelgan, kelishaveradi. Yaxshi qo'ylar bor, mana yengilroq qilib chiqarib beramiz. Soni serapa do'stim. Ah, soni xudo xohlasa ko'p, zo'r qo'ylar bor, egizakchilari ham bor, kelishaveradi. Bugun dollarga chiqmaydi, hamma so'mga bo'ladi, yengil. Yengil bo'ladi. Yengil. Xudo xohlasa sifati zo'rlardan yetib kelibdi. Oxirigacha ko'rib turasizlar, hurmatli obunachilar. Xo'p, birinchi partiyamizga ikki dona qo'chqor ekan, a do'stim? Udorlaridan jo'ra. Haqiqiy qo'chqorlar ekan, mana zo'rlaridan ekan. Xudo xohlasa sirg'alari ham bor. Qirg'iziston Bishkekdan keltirganmi do'stim bular? Aha, Haqiqiy. oldinroq kelgan variant. Mana sirg'alari bor ekan, mana bunisi ham. Mana Juda qo'chqorlar chiroyli. qarang do'stim. Zo'rlaridan. Buni soni ko'p, kelishaveradi mana qo'ralar to'lib yotibdi. Qo'ralarda qo'ylar ko'p. Puli yengilroqlardan qo'yaylik deb mana. Orqalari разрез lar takansa. Mana gallagar, bonus, quloq, Hamma yoq hamma kelgan. yoq kelgan. Tishi uzatib qo'ying do'stim tishlarini. Tish qo'zi o'rta 11 oylik, 12 oylik qo'zi. Tishi buzmagan hali jonivor. Buzmagan. Badallari ham juda chiroyli ekan. O'ta kelishgan. Xo'p, buni ham, bunisi ham tish buzmagan a do'stim? Bunisi ham tish buzmagan mana. Mana oldinroq kelgan to'rtta buni sirg'asi bilan bu endi xonadonda turgan mana. Hali Do'stim, qo'zi bular. shunda ushlab turing buni. Ha, buni metrlab ham ketaylik. Ketdi, metr. Yordam beraverasizlar do'stlar. Hurmatli obunachilar, Metrda olib kechi. oxirigacha ko'rib turaverasizlar. Mana haqiqiy uzunligi ham juda juda chiroyli ekan mana. Qo'ylar udor. Mana. Hurmatli obunachilar, haqiqiy tuyoqlarga ham e'tibor berasizlar. Qo'yavering do'stim. Mana yerdan balandligi mana 85 dan ozgina oshiq ekan. 85 ga berasiz? 85 ga olishaveradi oshna. Ha, 85 ga. Yerlarda muammo yo'q. Nargisi ham bir xil, dumba разрез lari ham kelishgan. Juda chiroyli ekan ikkalasi. Kelishgan. Xudo xohlasa. Yeb ichishda muammosi yo'q umuman, ha? Umuman muammosi yo'q. Umuman muammosi Kelib yo'q ekan. ko'rib tanlab olishaveradi. Yaxshisi buni ham dori. Haqiqiy zo'rlardan ekan mana. Yurishlariga e'tibor berasizlar, xudo xohlasa стойка lari ham juda chiroyli ekan qo'yiladi. Haqiqiy. Jullarni olib, ishlovlarini berib qo'yilgan ekan. Tayyor toshna. Haqiqiy tayyor ekan mana. Xudo xohlasa ozgina boqasizlar, urg'ochilarga qo'shgani haqiqiy zo'r variantlardan xudo xohlasa. Arashan порода. Mana haqiqiy zo'rlardan ekan, hurmatli obunachilar. Oxirigacha ko'rib turasizlar mana. Mana, Yurushlari mana haqiqiy chiroyli ekan. Etib osh mana tepadan ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Etib oshi ham yaxshi. Hamma yog'i kelgan ekan. Xo'p, do'stim, buni доставка larni qayergacha qilib beramiz? Доставка si o'rta Samarqandga бесплатный boraveradi. Samarqandgacha бесплатный o'zlari Kelishilgan holda O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Undan buyog'iga kelishilgan holatda ekan. Xo'p, do'stim, endi buni maqtamaylik. Bu Narxi narxiga narxi bilan maqtaylik. Narxini Mana bitta boladan qilib narx qo'yaman. Ha, Jupiga 15 berishadi. jupiga 15. Ha, 7,5 dan bo'lsa ketaveradi. Bittasini olaman desa, qaysi biri yaxshi ketaveradi 7,5. Bo'ldi. Xayrini ham qilib beraman. Xudo xohlasa telefon qilgan odamga xayrini qilib berasiz. Xayrini qilib ishlarini bitirib beraman. Ikkalasi ham bir xil ekan aka jonivorlar. Xo'p, xudo xohlasa jup olganga chiroyli qilib xayrini qilib berasiz. Olganga chiroyli qilib xayrini qilib beraman mashina. Bemalol hurmatli obunachilar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa jup olganga chiroyli qilib xayrini qilib berar ekanlar. Do'stim, keyingi partiyalarga o'taveramizmi? Keyingisiga o'taveramiz. Yana bitta Gulbodamidan bor. Bo'ldi, bizda keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda endi ikkinchi partiya, ikkinchi partiyamizga haqiqiy Polvonidan. Ayiq polvondan ekan, a do'stim? Voy, buni qara o'rtoq, Ha. mana tish yoryapti qara. Tayyorda bu janavar qo'y qo'shgan. Endi tish yoryapti ekan, a? O, Haqiqiy udorida mana polvon urg'ochilarni- bodom gulidan, tik dumbasidan. Urg'ochilarni ajali mana. Ha, Haqiqiy zo'ri mana. Boru, tayyorda mana ko'ryapsizmi? Mana. Haqiqiy semiz ekan, a badani. Badani ham dahshat. Mana tushlariga e'tibor berasizlar, hurmatli obunachilar. Haqiqiy Bu tayyor sovutilgan toshdan oyoq qo'li ham dumbalar, dumbalari tik ekan, haqiqiy zo'r ekan. Xudo xohlasa. Qo'chqa. Do'stim. O'zingni ko'rsat, ko'ryapsizmi? Voh. Odam bilan o'ynashaveradi. Yeb ichishda muammosi yo'q do'stim. Yo'q, umuman muammosi. Uyda turgan qo'y bu anchadan beri. Mana uyda boqilayotgan tik dumba, haqiqiy oyoq kiyimlarga e'tibor berasiz, oyoqlari haqiqiy moshina baquvvat ekan. O'ziga yarashgan mana, xudo xolasa. Olib tashlab qo'yganlar, xudo xolasa. Metrda o'lchab beraylikmi buni ham? Metrda zo'r bo'ladi o'lchab bersak, sirali bitta o'lchab beraylik. Kuchi yetmaydi bunga janavarga. Mana Kecha. haqiqiy zo'r variant ekan, hurmatli obunachilar. O'zlari ko'rishaversin. Mana yerdan balandligi mana. Mana. Chiqqaniga butun urasiz, hurmatli obunachilar. 85 plyusga olishsin. 85 plyusga? Ha. Bo'ldi. O'ylashmasin. 85 Qo'y plyusga udar. Mana. olavergansizlar. Do'stim, qo'y, do'stim qo'yib beravering. Mana. Mana. Jonivorni qaranglar. Yo'llarni ham ko'rib olishsin. To'kalari ham haqiqiy zo'r ekan. Agar sovliqlari borsa, Ha, sherlarni oldiga qochyapti jonivor. Samarqandgacha. Buxoro, Xorazm sotilaveradi, qayerga bo'lsa. Dastlabkilar o'sha mana. Hurmatli obunachilar, yuzlarga yetib berasizlar. Mana. Mana qo'y. Haqiqiy polvonni haqiqiy. Zo'r nima qilmadingizmi? Haqiqiy mana bitta, haqiqiy Oyoq qo'li zo'r. o'ta yo'q mana, yuvosh. Mana badani ham haqiqiy zo'r ekan. Xo'p, do'stim, Narxi ham arzon. do'stim, endi buni maqtaganimiz bilan bu qo'y endi bir tuya bo'lib, Mana. ot bo'lib qolmaydi. Boyesda. Mana haqiqiy zo'r ekan. Oldi to'shini qara o'rta yo'g'onlig'i. Do'stim, endi buni eng qiziq joyi narxida do'stim. O'rta narximi вообще arzon. Necha qo'yib berasiz? O'rta buni bor-u. Ha. Buni tishlab chiqarib mana shunday tayyorlangan sababli buni o'ta arzon qo'yamiz. Bu tayyor bitta kambag'alni bo'yqiladan qo'ydi, bolani olib sotib yuboraveradi. Buni o'rta 7,5 emas, 72, 73 ham emas. Ha. Buni 7 millionga ozgina o'tib ham beraman. 7 millionga o'tib ham berasiz. Ha, kanalga like bosib qo'yishsin, bu kanalda rivojin bo'ladi. Bu qo'y bozorda hayotda 7 millionga ham bermaydi buni. Hurmatli obunachilar, Qo'y bu. shoshilib aloqa qilasiz, eshakka endi o'tyapti ekan, yoshga endi to'ldiryapti ekan. Xudo xolasa 7 millionga xayri ham bor. 7 millionga hali o'tib ham berishar ekan, Xudo xolasa. Pashta 90 bo'lib qolgan, Xudo xolasa qo'y. Haqiqiy zo'r variant. O'sib ketadi bu janavar, polvon, boyez. Haqiqiy zo'r variant. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, aloqa chiqarasizlar, o'sha aytilgan summadan xayri bor. Kelishaveradi o'rta, serab bundan. Bo'ldi. Xudo xolasa, bemalol aloqa chiqarasizlar, xayr suratiga o'tib bergan joyi bor ekan. Keyingi partiyaga o'taveramiz do'stlar. Ketdi. Hurmatli obunachilar, bizda keyingi partiya, keyingi partiyaga mana bunaqa to'qli variantlardan ekan. Xudo xolasa. Zo'rlardan ekan ha. 80 plyusga beraman bular. 80 plyusga, Xudo xolasa. Ikkalasi ham qo'zi hali. Ikkalasi ham hali qo'zi ekan jonivorlar. Mana orqadan Qochgan qochmagani qo'chqor bilan yurgan. qo'chqor yurgan ekan, hurmatli Ba'zi obunachilar. Allohga tavakkal peshana bu katta qo'y bo'ladi mana. Mana bunisi. Borib. Quyoshda haqiqiy Onasini qara. yiltirayapti. Bo'rini. Ke bo'ri, badanini qara oshna. Badani ham zo'r ekan ha do'stim. Ushlab turing mana shuni. Ushlab ko'rsataylik. Mana bu qanaqa quyoshda. Razrezlarni ko'rsat. Quyoshda to'lanyapti haqiqiy mana bu. Zo'r Zo'r ekan. qo'ylar. Bir-biridan chiroyli mana. O'ta Xudo xohlasa. go'zallarda. Xo'p. Biri kashtan variantidan, biri mana bunaqa Edilboy varianti. Bo'ri. Xudo xolasa, so'rdan ekan mana. Xo'p, do'stim, endi buni sekin-sekin ma'lumotini beramiz. Yeb ichishdan umuman Yeyishda umuman muammo muammosi yo'q. yo'q. Tishlari hali qo'zi babachak. Tishlarini ko'rsatib qo'yaylik. Ko'rsatib Ko'rsatib qo'y. Guruch. Quloqlari ham kelgan. Xudo xolasa, yaxshi zo'r variantdan ekan, hurmatli obunachilar. Oxirigacha ko'rib turasizlar, Xudo xolasa. Ha. Kambag'alni bo'yi qoladigandan ha do'stim. Ha, Xudo xolasa. Mana Mana. orqalari ham Ikkalasi chiroyli. ham o'ta kelishgan variantida. Mana, hurmatli obunachilar, Xudo xolasa olib tashlab qo'yganlar, barakali bo'lsinlar, Xudo xolasa. Xo'p, do'stim, endi buni eng qiziq joyi bu narxida do'stim. Narxi Buni o'ta buni arzon. buni maqtamaylik, telefon qilgan odamga o'zingizga ma'lumotini beraverasiz. Ikkalasini 10,5 millionga beraman. Ikkalasi 10,5 Ha, ming. ozgina o'tib ham beraman. Hozir o'tib ham berasiz. Ha, telefon qilishaversin. Bemalol hurmatli obunachilar telefon qilaverasizlar. 10,5 ga berar ekanlar. Endi xayri sunnatiga, xayri sunnatiga o'tib berar ekanlar, Xudo xolasa. Yemashani yeb turgan janavar bir hafta kafolat. Haqiqiy zo'rlardan ekan, hurmatli obunachilar. Bemalol shoshilib aloqa chiqarasizlar. Qo'ylar ozgina charcharoq, shuning uchun ma'lumotini tez-tez berdik. Xudo xolasa, telefon qilgan odamga Ishni bitiramiz. Ishlarni bitirib beriladi do'stim. Xo'p, bundan keyin yana partiya qo'yamiz Ha, do'stim. yana bir partiya qoldi oshna. Bo'ldi, yana bitta partiya qo'yimiz bor ekan. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hurmatli obunachilar, bizda endi so'nggi partiya. So'nggi partiyaga do'stim bu yerda qanaqalarda? Ikkita kashdan bitta arashan paroda qo'chqarimiz. Mana ikkita kashdan, bitta arashan paroda. Bu qo'chqor ekan bu, xudo xolasa. Bu sarig'i. Bitta qo'chqor, ikkita urg'ochi. Ikkita Xo'p. urg'och. Xudo xolasa, mana haqiqiy shu Bitta kambag'alni bo'yqiladigan o'ta arzon narxda qo'yib beraman. o'ta arzon narxlarda Bozorda ham bermaydi bu narxda. Bizga pul kerak, o'shani sotyapmiz. Partiyaga o'tgani sari narxlar yengillab boraveradi, hurmatli O'ta obunachilar. darim qilamiz, oshna buni. Mana oxirigacha ko'rib Olgan turasizlar. odam maza qiladi. Qo'ylarni nechaga beramiz, do'stim? Qo'ylari o'rta 75 plyusga, 80 ga olishaveradi. 75 plyus 80 atrofida ekan, Ha, hurmatli olishaveradi. obunachilar. Olar ekansizlar. Xudo xohlasa, qo'chqori ham ichida ketaverar ekan. Qo'chqori ham ichida ketaveradi. Necha oylikka beramiz, do'stim, bularni? Hop, moladi 8 oylikka beramiz, sovuqlari. 8 oy. Qo'chqorni 10 oylikka beramiz. Qo'chqor 10 oylik Agar atrofida. Ekan. Qo'shilgan mana yuraveradi billa. Bitta kambag'alga ikkita sovliq, bitta qo'chqor. Mana Uydan orqalari. ketdim, xudo xohlasa 5 ta 6 ta bo'lib ketadi. Yuzlari ham mana juda chiroyli mana. Xudo xohlasa har tomonga yurgizib sizlarga ko'rsatib beramiz. Dumbalari ham tik dumba osilib ketmagan, juda chiroyli. O'ziga yarashgan, mana kelishgan juda chiroyli variantlardan ekan, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, mana O'cha yo'g'on qo'yiladi. O kashtanlarni qara oshna bular. xudo xohlasa zo'r variantdan ekan. Yetim qo'zini pulida qo'yamiz bularni, arzon. Arzon bo'ladi, ha? Arzon bo'ladi. Mana hurmatli obunachilar, qo'y ozgina charxroq. Ha, shuning uchun bizga qiyinchilik tug'diryapti. Do'stim, ha, telefon qilishaveradi, qolgan ma'lumotlar Ha, o'zingiz yana video berasiz. qilib beraveramiz oshna buni. Muammosi yo'q. Kelib ham ko'rib olishaversin, behijolat. Kelib ham ko'rib olishaveradi. Arzon Nakasalar qo'yamiz. tashlab beriladi. Xo'p. Narxiga o'taveramiz, do'stim. O'rta buni ta boladan qilaydi, buni 4,5 dan desam bir joyga. Hop, ketaveradi. Ha, yana o'tib beraman. Qo'chqorini o'zini olsa 5 millionga beraman. Hop, hammasini bir joyga olaman desa bo'ladigan narxi 13 million bo'lsa ketaveradi. 13 milliondan ketaveradi hammasi bir Ketaveradi. joyga. 13 millionga, hurmatli obunachilar, ha, bir nima desa bo'ladi? Bir egizcha narxi. Egizlik bolalarni oldi, kichkina kichkina egizcha narxi. Haqiqiy Haqiqiy bo'y qiladi mana shu. Haqiqiy bo'y qiladigan, ha? Shunday dalaga qo'yib yuborsa bu qo'ylar yozda qochsa hozir. Dahshat bola beradi mana shundan. Mana haqiqiy o'zidan ko'payib yuradigan qo'chqor ichida, xudo xohlasa 13 Qirg'a millionga chiqarib yuboradiganlarga ham zo'r shansda bu. Ukol dorilar qilingan, tayyor vaksinasi bo'lgan. Mana uyda boqib turilgan, xudo xohlasa yeb ichishlari sinov o'tgan. Arzon. Bemalol sinov o'rgansizlar yana, xudo xohlasa. Ha, shuni olishaveradi. Xo'p, do'stim, bugunga endi bu so'nggi partiyamiz, ha? Ha, so'nggi partiyamiz oshna. Mana qo'ylar ko'p kelishaversin mana. Hamma qo'ydan bor, tozalari bor, arashaladi. Qo'ylar haqiqiy mana Afg'on desa afg'onlari bor. Hammasidan bor ekan, hurmatli obunachilar. Telefon qilishaverib kelishaveradi, lakasalar tashlab beramiz, bemalol. Bemalol aloqa qilib hurmatli obunachilar, xudo xohlasa ishlarini bitirib berishadi. Xo'p, hurmatli obunachilar, ketkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Kelgusi videoda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'lasizlar. Ko'rishguncha xayr.